Ertalab bo'libdi уже. What the fuck? Yo, hammaga assalomu alaykum, obunachilar. Sizlar bilan Makarochi Shodikjon. Ну, hammaga rahmat, obunachilar. Biza 43 ta bo'lamiz. Ye. Ну, unda biza mana shu videoni o'zida 50 ta bo'lishimiz kerak. Unda kanalga obuna bo'lib, shu videoda layklarni bosib tashlaymiz, obunachilar. Ну, unda mani yangigina videoyimga xush kelibsiz. Yo, короче, unda o'zimizni ishlarimizni qilishni boshlaymiz va o'zimizni motiganimizni olib, pastni ko'raylik. Ey, what the fuck, men buni o'zim o'zgartirgandim. Yaxshi, gullarimiz hali o'smabdi. O, what the fuck, chiqolmayman. Opana, yaxshi. Endi eshikni yopamiz va eshikni ochamiz, yopamiz. What the fuck? Nega bu yoqlar ham shunday? Nima uchun? Nima bo'lgan? Ну, unda borib pastga tushib ishlarimizni qilib olishimiz kerak. Unda eshikni ochamiz, yopamiz, hammasini olamiz, hammasini olamiz. Ну, hammasini oldik. Endi bo'lsa bularni ekib chiqishni boshlaymiz. Hop, bolalar, unda kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, videoga esa layk bosib qo'yinglar. Uni hammasini ham ekib tashlaymiz. Opani, yaxshi, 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 yaxshi. Endi bu, what the fuck, o'zi market, o'zi marketdan oling. Sen oling. Ey, sen ham bilasanmi? Ha, albatta. Ey, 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 ey. Ha. Короче, albatta. Ah, bildingmi? San uylarga qanaqadir g'alati bo'lyotibdi. Ha, bildim. Ha, unda o'zing bilasan. Ha, mayli. Ha, nimagadir shunaqa bo'lyotibdi bu hamma joy. Eshikni yopamiz, ochamiz. Ey, what the fuck, yopdi. Assalomu alaykum, janob mer. Alaykum assalom. Ha, olti, ha, ha, nima edi? Ha, ha. Ey, короче, o'zim beraman-da, mana shu yerga tashlab ketaman. Короче, sandalga solib qo'yaman. Ha, okey. Hop, bularni ham solib qo'yamiz. Potato, potato. Ye. What the fuck? E, короче, what the fuck? Chiqmayapti. What the fuck? Короче, ha, mer, короче, solib qo'ydim. Aha, rahmat, eshik yo'q. Okey, ketdim. Hop, what the, mana shu o'zim market sotib olgim kelyapti. Unda bitta обзор qilamiz. Ha, kirma, kirma. Yoqalik. Короче, men bu yerda bilaman-ku, братишка. Oppa, yaxshi ochdik. Endi sekin astalik bilan hech kim ko'rmadi. Человек паук galla puchka puchuk i i i e e e. Короче, ye, mana bu yerdan kirib ketamiz. Okey, eshikni ochamiz. What the fuck? Eshikni ochdik. O, mana bu skladmi deymanda. Zo'r chiqibdi lekin bor. U, mana shuni sotib olgim kelyapti. Yomon yoqib ketyapti. Eshikni yopamiz. Короче, oppa, yaxshi, hech kim ko'rmadi degan umiddim. Oppa, ana ketdi. Okey, endi qalaysizlar, житель lar? Короче, endi butlarni, короче, to'g'rilashim kerak. Ну, unda videoga sizlar layk bosib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ye, unda biza, what the fuck, buni almashtirib qo'yaylik. Кирка ni olamiz, sandiqni yopamiz va kontraf yo'l olamiz. Va ularni to'g'irlash uchun albatta. Ну, unda yugurdik, obunachilar. Opani qayerda kam bo'lardi? Qayerda, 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 qayerda? What the fuck? Menimcha, shu yerlarda bo'lishi kerak edi. Ну, mayli, o'zimiz qaziymiz. Mana shu yerda man o'zim kon qo'yaman. Ye, qazib qo'yaman. What the fuck, anunam yaxshi. Yerda o'sha, короче, лопатка m bo'lganda локотка bo'ldi mani tilimda. Ye, локотка olib kelib olish kerak, локотка. Короче, локотка uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Ye, what the fuck? O, e. Короче, zo'r g'oya bor. Shuni ochamiz. Короче, hech kim buzilsa man deyman. Ye, chunki man unda bolalar нормальный qiliq qilib o'zimizni ishlarimizni boshlaymiz. Unda локотка mizni olib, endi qirishni boshlaymiz. Opana, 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 hammasi dioritmi? Nima edi mana shu dioritmi? Kommentariyga yozib qo'yinglar. Diorit edi adashmasam. Endi bularni buzib tashlaymiz, buzib tashlayapmiz, uzyapmiz. Rasmga ol, olmayapman. Ye, mayli. Hop, bularni hammasini yig'ishtirib olamiz. Okey. Bularni oldik, bularni ham oldik, buni ham oldik, uni ham oldik, buni ham, uni ham, buni ham, uni ham, uni ham, buni ham. Короче, 30 tacha olishimiz kerak. Okey, 22, 23, 24, 25, 26-nchisi, 27, 28, 29 ta. Yana bitta mana shu yerdan uramiz. 30. Nice, bolalar. Oppana. Tagimizga blok, bu yog'iga blok, bu yog'iga blok. Ну, haliroq kerak bo'ladi manimcha. Unda uyga uchamiz, bolalar, obunachilar. Ну, unda, короче, kanalimizga obuna bo'lib qo'y. What the fuck? Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Ну, unda buni buzishni boshlaymiz. Yomon bijib ketibdi. What the fuck? Unda sasib ketibdi. Вот, yaxshi. Unga tomorqamga tushmadi. Buni ham olamiz. Buni o'rniga buni qo'yamiz. Cobblestone. Cobblestone. Okey, cobblestone qo'yamiz va buni olamiz. Cobblestone. Ha, nima edi bu? Mayli. What the fuck, nimadir ko'rdimda, mayli. Buni olishim, what the fuck. Oppani, op, op, what the fuck. Mayli. Oppani, oppani. Bo'ldi. Oppani, короче. Bu yoqdan ochib ko'ramiz. Bu yerdamikan? Yo, man noto'g'ri joydan teshib qo'ydim. What the fuck, qon bor ekan. Namuncha bu nima bolalar, nima bola yotibdi bu yerda. What the fuck, bolalar, obunachilar. Eshikni ochib yopamiz, yopib ochamiz, ochib ochib yopamiz, yopib ochamiz. Короче, u yerda qon bo'lyapti. Man qo'rqmayman, u bolalar, bilasizlar. Oppa, tushib oldi. Endi mana buni olib tashlashimiz kerak. Iloji boricha tegmasligi kerak edi, mayli. Bu yerda xat bor ekan, nima bor? Nima bor? Shodik, men bobongman. Mendan senga sovg'a. What the fuck? Mana shumi? Nima bu? Tushunmadim. Sandiq ichidan. Ochilmayapti. Mana tagida bu bombalarni yo'qmi? O'shani qarab olishimiz kerak. What the fuck? Bu ham yo'q bu yerda. Unda mayli, yopib qo'yamiz. Opani. Unda ikkinchi marta ochib ko'rish kerakdir balkim. Вообще tushunmayapman. Balkim ikkinchi marta ham ochib ko'rish. What the fuck? Shularni hammasini menga bobom tashlab ketganmi? What the, tushunmayapman. What the fuck? Ha, tomog'im olib ketdi. Opani, opani, ishini yopamiz. Короче, bu mani подвал im bo'ladi. Mayli, hech kimga ko'rsatmay turamiz. Emeraldni bekitish kerak. Kimdirlar ko'rib qolishi mumkin. Bu bizani shaxsiy mulkimiz, lekin житель lar buni tushunmaydi, chunki ular omroq. Bularni hammasini qo'yib olamiz, bolalar, obunachilar, hammasini qo'yib olishimiz kerak. Unda bularni ham, buni ham, buni ham. Endi bo'lsa bularni mana bu tosh va, короче, resurslarimizni tashlab yuboramiz. Okey, yonib kuyib ketdi. Voy bechora, kim bechora? Man emas. Unda obunachilar. Yo, короче, man shu videoni o'zida 50 ta bo'lishim kerak. Unda kommentariy va layklarni to'ldirib tashlaymiz. Ну, unda xayr, obunachilar, videoga layk bosa, obuna bo'lib qo'yinglar.